Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, mana Moskvadan Toshkentga jo'nab ketayotgan, Vodiyga jo'nab ketayotgan avtomashinamiz. Kimda kim ketadigan bo'lsa, metro Novagreviyadamiz akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Bunaqa mashinalardan 4 ta 5 ta bor aka ukalar mana. Mana bu yoqda ham Captiva. Mana Captiva manaqa rossiyskiy nomerda ham bor mana. Toshkentga to'g'ri boramiz aka ukalar. Aloqaga chiqaverasizlar. 7,5 ming, 8 ming atrofida aka ukalar. Идеальный состояние da mana. A'lo holatda aka ukalar. Ketadigan желающий lar shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar aka ukalar mana. Layk, подписка bosishni unutmanglar. Moskvadan Toshkentga mana ketyapti aka ukalar mana. Aloqaga chiqaverasizlar. Ha. Jo'nayotgan jarayonlarini ham qo'yamiz, to'lib ketayotgan jarayonini ham aka.